Xo'p, assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videoyimiz ish haqida. Yaponiyada qanday onlayn ish topsa bo'ladi? Shunga misol, telefoningizdan kirsangiz bo'ladi. Mana Tokyo Craigslist deb yozsangiz, mana o'zi chiqadi. Shunda Tokyo Craigslistni bosasiz. Yerda ish ham bor, mana for sale narsa sotsangiz bo'ladi yoki sotib olsangiz bo'ladi, apartment ya'ni uy joy arendaga olsangiz yoki arendaga berasizmi, farqi yo'q. Xo'p, mana jobsga bossak, bu yerda har xil ishlar chiqadi. O'zi Craigslist bu xorijliklar uchun, ya'ni yapon bo'lmagan odamlar uchun juda qulay. Ko'p ishlari mana bu yerda mana English teacher deb yozilgan. Native English teacher, bu bizni o'zbeklarga to'g'ri kelmaydi, chunki bizlar native English emas, biz mahalliy ingliz tilida gaplasha olmaymiz, shuning uchun bizlarni ishga olmaydi. Lekin bir ikkita yaxshi qiziq ishlar chiqib qolishi mumkin. Mana masalan, bu endi ish ham deb bo'lmaydi. Boyna kirib ko'rdim, mana New Health Trial Kanto Area deb yozilgan. Chiba, Saitama, Kanagawa, Ibaraki, Tochigi va Gunma degan. Bosamiz, bu yerda clinical trial, ya'ni klinikaski trial sizda unaqa qiladi. Dorini yuborib kuzatadi. Qani sizda qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Yangi dorilarni sizda sinaydi. Ha, bu yerda yozilgan: Hello everyone, we have a new trial starting from this month. Yangi izlanish bo'ladi mana shu oyi. Each person who attends will receive an additional payments, 3000 yen for information session plus 5000 yen at the end of the session, whether he's or she's accepted or not. Bu ya'ni har kim deyapti, mana shu o'yin deydimi endi bu, nimaga ishtirok etsa mana shu klinika tashviqotmi, tashviqotmi, shunga kim ishtirok etsa deyapti, qabul bo'ladimi, qabul bo'lmaydimi? 3000 yen va plus 7000 5000 opshi 8000 yen pul olishi mumkin. Qabul bo'lish va bo'lmaslikdan qat'iy nazar, 8000 yen bu 80 dollar bo'ladi. Mana screening schedule, grafika o'sha. Qachon bo'ladi? Fevral va mart oylarida. Total payment 325 000 yen. Bu ya'ni bilasizmi, 3200 dollar degani. 3200 dollar bitta dorini sizga yuborib, sizda tekshiradilar. Endi o'lmasa kerak odam. Yana kim biladi? Ishqilib mana shu yerda polni yozilgan. Qanaqa bo'lishi kerak? Mana Caucasian or Hispanic, ya'ni Yevropoid yoki bunaqa odamlarni aytayapti. Aziyatskiy odamlarda bo'lmaydi. Ko'zi qisiq, yapon sifat, Xitoy sifat. Biz o'zbeklarda ham bor shunaqa ko'zi qisiqlar. Uni shunaqalar to'g'ri kelmaydi. Yevropoid bo'lsa bo'ladi. Menga o'xshagan misol uchun. Yoshini aytayapti, 20 dan 54 yoshgacha. BMI between, mana shuni tushunmadim. Короче, ichmaydigan va chekmaydigan bo'lishi kerak odam, sog'lom odam bo'lishi kerak. Ishqilib shunaqa gaplar azizlar. Orqaga boramiz, mana bu yerda boshqa ishlar. Security needed deyapti masalan. Security ya'ni nima deydi? Shuda security. Soat deyapman. 70 yoshgacha, 20 yoshdan 70 yoshgacha Tokyo Kanagawa prefekturalarida bir kunda bir haftada 4 va 6 kunlar ishlasa bo'ladi. Bir kunda 9000 yen, 8 dan 5 gacha ertalab yoki
plus transportation, ya'ni 1,500 yengacha bordi keldi bo'lsa, shu pul haqqini beradi, kira haqqi. Va oqshomgi smenasi ham bor, night time salary 10,000 yen, 100 dollarga to'g'ri keladi. Soat 7 yo 8dan ertalab 4 yo 5gacha. Mana shunaqangi ish. Bunda viza qarang azizlar, viza type permanent or merit viza deyapti. Bu ya'ni permanent viza degani doimiy yashash huquqiga bo'lgan vizalar. Vid na jitilstvo deydi ruschasiga. Va merit viza. Kekkon viza deyiladi yaponchasida. Turmush o'rtog'ingiz yapon bo'lsa, shunaqa ishga kirishingiz mumkin. Studentlarga to'g'ri kelmaydi. Manda misol rabochiy viza, manaqa ishim bor. Так, дальше. Qolgan asosan ishlar native English teacher, English hammasi ham, Italian food chef kerak ekan mana bittasida. Experience part-time English teacher hammasi shu. Philippine car shop, ya'ni required Russians, Philippines for car shop workshop. Ruslar va Filippinlar kerak ekan. Mashina bilan bog'liq ish 100 ming yendan 250 ming yengacha pul. Looking for Russians and Philippines who can perform car related work. Repair, maintenance, painting, ya'ni o'sha mashinalarni buzish, tuzatish, rang qilish, shunaqa. We can sponsor visa to extend. Ana qarang, vizam berarkan. Kim studentlar agar vizasini almashtirmoqchi bo'lsa, mana shans sizlarga. 1,000 dollardan 2,500 dollargacha ham vizam beradi. Faqat ruschani bilish kerakda. Shu mana. Salary, accommodation and meal will be provided. Mana. Ko'rdingizmi? Uy joy degani bu, ya'ni ovqatlari hammasi beriladi, oylik ham beriladi. Mana shunaqangi ish aslar. Truck driver mana. Truck driver bo'lsak mana. Ya'ni iş. Trakta iş. Kimda prava bo'lsa, professional prava. Lyubitelski emas, professional prava kerak. Bu katta mashinalar haydashni bilish kerak. Endi bu yerda mana 3000 dollardan 5000 dollargacha iş. Full time. Endi viza masalasi bilmadi. Viza bilan sponsor bo'ladimi vizaga? Yo'q. Ish qilib shunaqa yozlar. Dalishi ko'rsa bo'ladi mana. Greek speaker, wanted Tagalog teacher. Tagalog bu ya'ni Filippin tili. Mana. Ish qilib ko'pi shu til bilan bog'liq ishlar. No, boshqa ishlar mana chiqib qolyapti azizlar. Bugungi videomiz shu edi azizlar. Tokyo Craigslist sayti haqida. Savollar bo'lsa, o'zingizning fikringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Bizni kuzatishda davom eting. Yaponiyada yangiliklar hozircha karantin 7 fevralgacha edi. Hozir endi mart 7-sigacha bir oyga uzaytirildi. Yana bir oy dam olamiz. Shu ishxonalar 8gacha ishlayapti. Ob-havo yaxshi. Hammasi chotki. Vaksina 14 fevralda yetib kelarkan. Vaksina qilishni boshlaydi. Shu bilan hali hammasi yaxshi bo'ladi. Uchrashguncha xayr. Kanalni kuzatib boring, obuna bo'ling va kommentariya yozing. Like bossangiz ham mayli. Dislike bossangiz ham mayli. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat e'tibor uchun. Azizlar, bitta narsa esimdan chiqibdi. O'sha ishdi. Masalan, top degan. Misol. Qaysi ish? Security ham. Misol, security'ga bostingiz. Ko'rib chiqdingiz. Sizga ma'qul bo'ldi va bunga qanday javob yozish mumkin yoki aloqaga chiqish mumkin? Bu yerda ishtima yo'q-u. Ha, bu reply degan tepada narsani bosasiz. O'shani bosgandan keyin siz robotmisiz yoki
yo'qmi chiqadi. Bu yerda hozir chiqmadi. Show email bossangiz, mana bu chiqadi, show email. Bu copy and paste into your email deb yozilgan. Mana shunga ustiga bitta bossangiz agar mana chiqdi. Mana shu linkni copy qilib olasiz. Copy qilib olgandan keyin mana mail ochasiz, mailingizni va mailingizga masalan yozasiz. Mana shu yerda qo'yasiz. Va bunga yozasiz. Masalan, hello sir. I'm interested on this job. Looking forward to hearing from you. Ya'ni sizni aloqangizni kutib qolaman. Deb bitta yuborasiz, bo'ldi. Shu edi, shuni aytmoqchi edim sizlar. Sog' bo'ling, omon.